Assalomu alaykum, hammaga salom. Bugun endi mana o'sha kuni qolmay qolgan oshlarni mana bugun kelib o'zi bilan birga yeyapmiz. Somsalar ham Ko'z tegmasin, keldi. Somsalar ham keldi. Bizani javohirimiz somsa, javohirimiz. Moncho bu yerda особенный, chunki samovarda bo'ladi. Boshqa O'tinda. joyda ichmagansizlar bunaqa limon choy. 100 talik. Bundoq qilib. Bismillah. Wow. Master klassi Dodo xo'jasi. Bo'lmasa og'zinglar yomon kuyadi. Mana bunaqa qilsanglar ham sho'rvali, ham nimachchiq, ham umuman og'zinglar kuymaydi. Man shu bitta anaqani ko'rdim. Yeyman turib yeb qo'yibsiz a. Paymi? Ha. Mana yenasan pay. Bunaqa achchiqqina. Chiqib ichda. Wow. Sizlarni hammanglarni Chilonzor filialimizda kutib qolamiz. Call center nomerlarimizni ham qoldiraman. Доставка uchun 55lik 510 05 50 raqamlariga qilib заказ berishingiz mumkin.